Assalomu alaykum, hurmatli YouTube tomoshabinlari. Mana hozir biz telefondan pechatga berishni o'rganamiz, ya'ni printerga qog'oz chiqarishni o'rganamiz. Ya'ni kompyuterni ulab o'tirmaymiz, telefonni o'zidan to'g'ridan-to'g'ri pechatga berishni o'rganamiz. Buning uchun nima qilamiz? Buning uchun telefonga kiramiz. Telefonimizga kirganda bizga mana bu noko print degan dastur kerak bo'ladi. Noko print dasturi. Noko print dasturini Play Marketdan kirib o'rnatib olamiz. Noko print degan dasturni o'rnatib olamiz. Yozamiz. Noko print. Noko print dasturini mana bizda o'rnatganimizdan keyin ochish degan joy chiqadi. O'rnatib bo'lganimizdan keyin ochishni bosamiz mana. Mana shu xuddi mana shu ko'rinishda chiqadi mana. Xuddi mana shu ko'rinishda dasturimiz ko'rinishi kerak chiqadi. Noko print dasturi. Endi bunda nima qilamiz endi? Mana bu dasturni o'rnatib bo'lganimizdan keyin xuddi shu ko'rinish chiqadi. Biz buni bosib chiqib ketamiz. Mana endi biz qiladigan ishimiz mana bu kabel to'g'ridan-to'g'ri ulangan mana. Printerimizga uning uchun bizga xuddi mana bunaqa USB adapter kerak bo'ladi. Ya'ni buni telefonimizga tiqamiz mana. Va mana buni ulaymiz. Mana uladik. Ulagan paytimizda bizda ustanovka so'raydi. Biz ustanovkani bosib o'ramiz. Mana USB kabel degan joyi mana ulandi. Mana endi sinab ko'ramiz. Mana bu Canon printerimiz bizniki Canon G3010 seriya raqami, ya'ni o'shani ustiga bosamiz. Va USB ni tanlaymiz mana USB generator. Mana kutib turamiz, OK. Qaytamiz orqaga. X ni bosib. Mana xuddi boyagi dasturimiz o'rnatgandagi ko'rinish chiqdi ilovamizda. Ana endi mana agar rasm chiqarmoqchi bo'lsak, buni bosamiz. Agar dokumentni chiqarmoqchi bo'lsak, buni va internetdan biron bir ma'lumot izlash kerak bo'lsa, hozircha biz rasm chiqarishni ko'ramiz mana. Telefonimizdan bironta rasmni tanlab olamiz. Telefonimizdan mana buni tanlaymiz mana va noko print tanlaymiz mana. Mana rasmimiz tanlandi, mana ko'ryapmiz va printni bosamiz. Mana printerimiz ishladi. Printerimiz ishladi mana. Mana xuddi boyagi rasmni chiqarib oldik. Mana. Ana endi shu joyda mana boyagi o'sha chiqargan rasmimiz va okni bosadigan bo'lsak, orqaga qaytamiz. Mana dokument chiqarishda ham xuddi shunday dokumentga kiramiz. Mana PDF fayllar, Wordlarni chiqarishimiz mumkin. Misol uchun mana buni chiqaramiz. Mana pasportimizni orqa rasmga tushirilgan. Endi bu yerdan
mana bu nastroyka bo'limidan o'zgartirishimiz mumkin. Ularni o'zimiz ko'rib chiqamiz. Xuddi mana shu tartibda chiqarishimiz mumkin. Juda ham oson buni ishlash. Rahmat.